Gabro. Estadon qilin aka. Yaxshi. Assalomu alaykum. Hujjatlaringiz taqdim qiling. Hurmatli inspektor, o'zingizni tanishtiring. Hujjatlaringizni taqdim qiling deyapman men. Assalomu alaykum, o'zingizni tanishtiring. Men hujjatlarni taqdim qiling deyapman. O'zingizni tanishtiring. Tushunmadim. Hujjatlaringizni taqdim qiling. Nima, o'yinchiga o'xshayapmanmi sizga? Hujjatlarni taqdim qiling. O'yinchiga o'xshayapmanmi? Hujjatlarni taqdim qiling. Qanday o'xinda gaplashyapsiz? Men fuqaro emas. Siz davlat shunday vakolat bergan shunaqa gaplashish uchun. Ha? Sizdan so'rayapman. Qayerdan chiqib kelganmi? Aka bo'ladi, aka bo'ladi. Tushunmadim, qayerdan chiqib kelganmi? Nimajon, katta sizdan so'rayapman. Men sizdan tushunmayman, men majbur emasman tushishga. Eshigimni yopasizmi? Eshigimni yoping, hurmatli inspektor, iltimos sizdan. Eshigimni yoping, eshigimni yoping. Tushunmayman, sabab hujjatingni taqdim qiling. Nima qilay? Sen siramay gapir, kimsen? Sen siramay gapir, kimsen menga? Bir burdan 10 berib qo'yibsan men. Na shunaqa kelyapsan-ku. Sen siramay gapir deyapman. Davlat senga shunday vakolat bergan. O'qiganmisan? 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 Men senga savol beryapman. Ha? Qara, senga ko'rsatmagan menga ko'rsatadimi? Bir minut to'xtab turinglar. Menga xudo ko'rsatsin. Ha? Nima qilsin? Maqsad, maqsad. Yo, davlat shunaqa vakolat bergan, menga huzur ko'rsatsin deb. Davlat mana fuqaro, yo, 1 minut kattajon. Mayli. Xo'p, men qarang. O'zingizni tanishtiring. Ismingizmi? O'zingizni tanishtiring. Men ismimga qiziqmang. Men hujjat siz men bilan dalchi bo'lish ketyapsiz, men sizdan dalchi. Xohlagan joyingizgacha boramiz. O'zingizni tanishtiring dedi. Hujjat taqdim qiling. O'zingizni tanishtiring. Yo'q, men shahardan chiqib kelyapman. Mayli, o'zingizni tanishtiring, davlat tomonidan berilgan. Tanishtiring, menga o'zingizni tasdiqlovchi hujjatingizni udastiring. Mezdan savol ber. Men gap deshting. Men eshitmayman, majbur emasmen sizga. Chiqib kelyapman. Menga savol bering. Sendan chiqqan bir marta xo'p, kechirasiz. Men sizga savol beryapman. Tushunyapsizmi? Aka, men Qalqonovlardanman. Qaysi Qalqon? Ulug'bek akami? Men Qalqon, men qiziqmayman kimdanligim. Xo'p, Qalqon bo'lsa, savol bering. Biroz aytsangiz-ku, Qalqonovdan. Iltimos, hurmatli inspektor, o'zingizni tanishtiring. Men mashina bilan tushib keldim oldingizga. Men qarang, yaxshi bitta narsa. Xo'p, yo'q, aytmayman. Yo'q, menga hech narsa aytish xohlamayman. Men qarang, sizdan hujjat so'rayman. Men hech narsa xohlamayman. Xo'p, aka, shuning na shuna qilmadim. Kechirasizmi yo'qmi deb aytdim. Men o'zingizni tanishtirasizmi yo'q? Men kechiraman deb hujjatlarni biroz o'zingizni tanishtirasizmi yo'q? Biroz iloj bormi? Tanishtirasiz, tanishtirmaysiz. Hujjatlar berish iloji bormi? Bosh tortyapsizmi o'zingizni tanishtirish? Men hujjatlar berish. O'zingizni bosh tortyapsizmi tanishtirishdan? Siz hujjatlar bermang. Men sizga savol beryapman. Yo'q, bosh tortyapsizmi? Hujjatlar bermang, tanishtiring. Bosh tortyapsizmi menga o'zingizni tanishtirish? Hujjatlar bermang, tanishtiring. Hukumatga so'rashing. Hujjatlar bermayapsiz. Men hujjat taqdim etaman sizga. Olib keling. Men o'zingizni tanishtiring. Men mashinadan tushib kelyapman sizga. Xo'p, hujjatlar bersangiz bo'ladi. Men majbur emas, men sizni oldingizga tushib kelishga. O'zingizni tanishtiring deb men sizni oldingizga tushib. Men majbur emasmi? Men majburmi? Ha, davlat shunday vakolat bergan sizga? Men majburmi? Mana formani berib qo'ydim sizga. Siz to'xtatib, men qarang, to'xtatib hujjat so'rayapmanmi? Men sizni to'xtatib, men sizni. Aka, men haqni darvozada turganman. Xo'p, men xalqovlarim. Men mash forman kiyib yurishga meni ham aqlim yetadi, meni ham aqlim. Bu aka meni ustozim bo'ladi, Qalqonovdan o'tsangiz. Aka, u ishingizni qilmang. Birinchi so'rang, surishtiring, kelyapti, aytyapti, o'zimizdan bo'ladi, tegimmi deyapsiz, nima uchun gapini qilyapsiz? Xo'p, akajon, qarang, asta gapiring. Chora bo'yicha, chora bo'yicha. Men qonun hamma uchun bir. Gapdingiz, uni volga qarab turib, nomiga hujjat hozir aytadi. Aka, mana shu katta sizdan gaplashamiz. Gapdingiz, Kamronbek meni. Kamron, men bitta narsa aytdim. U yerda ustozingiz endi oxirigacha eshitdim, akajon. Shunday nomiga hujjat deb, men mana oldiga nom ko'rib, qarang, ko'rgirs kelyapti. Hozir sizni qo'yib bersam, xo'p, keyin aytadi. Aka, nima uchun mana qo'yib bersiz og'ayinda sizga? Akajon, o'z sizni ishingiz, siz osnovaniya so'rab olmaysiz. Agar men ishim bo'lganda, men joyiga men osnovaniyasini, mana narsasini men keltirgan. Chunki men o'qiganman. Ustozim bo'laman. O'zingizni ehtiyot qiling, katta. O'ynaganman. O'zingizni ehtiyot qiling, gaplashamiz. Ismingiz nima sizni? Dilmurod. Dilmurod, gaplashamiz Dilmurod aka, xo'p. Bo'ldi, men bitta gapiraman. Bo'ldi, xo'p. Mayli, men o'chiraman. O'chir. Men o'chiraman. Men bitta gapli odamman. Unda ikkita gapirmayman. Aytganimda. Men o'chiraman, men sizga aytyapman. Men gapimga sotvets qilgan bo'laman.